Hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlar. Xo'p, Jiguli'lardan chiroyli qilib oldik 0106 i vaz 2103 ni zo'r chiqqan ekan. Navorotchini uni ham olganmiz. Xudo xolasa video mobaynida ko'rasizlar. Chotki videolar qilib tayyorladik bu qismga. Ko'rasizlar, variantga hammasidan oldik. Andijondan. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Xo'sh, soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foiz yillari. Semirtiradiganlar, protein genlarini hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyaptiganlar 200 dan ortiq paraziti tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. İçiş, chekishi yashashga yordam beradigan Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Aziz obunachilar 06 minaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqasizlar mana. Pulti ham bor. Pultlarigacha bor. Balonlar yumshoq, yangi qo'yib qo'yilgan. Kiraska bora endi bir qator. Yilini aytdikmi? 91. 91-yil ishlab chiqarilgan. Old arqalar yaxshi, xudo xolasa. Hamma yo'g'i zo'r. Joyida. Moslar yangi qo'yilgan. Moslar yangi qo'yib qo'yildi. 03 motor. Akkumulyator holatimiz Delcor. Gazlari bor akalar, oldi holatlari. Gazga benzinga yuribdi-kan akalar hozirda. Ramalari butun yaxshi. Mana chaklarini, mana qa joylarini bir ko'rib bo'lsanglar. Balonlarimiz yangi. Salonga keladigan bo'lsak, sidina holatimiz ichki salon lilolum pollik mana akalar rul holati magnitofonlari bor ichki salon kolonka tonirovka mana akalar ko'rishinglar mumkin xo'p mana akalar zapaskalari shumkami ancha muncha 65 taling bu. Nech taling bu? 75 taling. 75 taling, ha? 75 taling. Nech bildingiz aka narxini? 3200 deyapti, kami bor. 3200 kami bor, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Variant yo'lichi aka. Faqat naqdga. Bugun nech pulga bermadik, sir bo'lmasa? 28ga beraman. 28ga bermadingiz. Qo'shilsa yurib qoladi, xudo xolasa. Shu yerda bitadi dokument, ha? Vashet tuzdi bitta. Ha. Telefon raqamingiz? 94. 94lik 385 3285 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersan-ku. O'zlari sizlar uchun udar rozigrishni boshladik. Musofirlar qaytishi uchun o'zimiz O'zbekistonda mazza qilib shunday legendarni Captiva mashinalari minibuslarini uchun sizlar uchun chiroyli o'yinlarni boshladik. Marhamat. Hammalaringizni kutamiz. Bor yo'g'i 1.5 ming rublga 10 ta Captiva hammasi sizlarga radnoy kraska va idealli sostoyanida. Barchalarga Siberbank telefon nomer hamma-hammasi ekranda opisaniyada va nima? Furqat Uz TV kanalida. Bo'ldi. Boshqa gap-so'z yo'q. Like bosmaysizlar. Xo'p, akalar 80-yilda ishlab chiqarilgan 06-miz aka. Ha, 06. Qanday kiraskalari qanday aka? Kiraska mashina kapitalni remontdan chiqqan 3.7 motorlari bilan. 3.7 motorlari bilan. Xo'p, kapitalni remontdan chiqqan ekan akalar. Gazi bor, akkumulyator holatimiz. Kiraska nech foiz ustida? Kiraska polni asbijit bo'lgan. Bir qator asbijit bo'lgan mashina. O'tdi o'qilingan mashina. Gap yo'q. 3.7 motor. Uslinni deyiladimi? Uslinni aka. Xo'p. Niva motor. Xo'p, chexollar taqib bo'lgan, salon tayyor, xudo xolasa. Xo'p, magnitofonlari bor akalar. Polik qo'yilgan.
Gaz balonları temir 65'lik. 65'lik. Zapaskiler var. Benzinge yürüyordu mu? Yok, benzinge yürümeydi. Yok, o zaman da yürümeydi. Gaz dozu da minyam. Bu oldu. Kokon diskeler, balonlar. Kokon diske değil ettiğinde bu vaki. Ne için narkı bunu? Hake 20 milyon sondan ötü ben veremiz hake. 20 milyondan ötü verilen. Eski rağ maşinası, şubuluysa, başkası olsa, Berter'geyen, keliş oran. Berter'e keliş almışsın da oğulası. Bol oradı. Aa, bugün ne çıplıya vermedik ya? Bugün 16,5 milyon son, 17 milyon son pul erişti. Aha. Bergenimiz yok. Keliş basayık, çiçe pişe bilen koşsa yürgüzü oramız, veri oramız. Bu oldu ya peki. Telefon rakamız? 94'lik. 326. 33-38 rakamları gel okuyu çık orası. Bozoruz versin. Bu paketle bana görüşüyle mümkün. Vaz 21-13. Vakşı ideal sasyonu. Priora motor akalar stanlov svetda qiziqarli aloqaga chiqib orasizlar. Xo'p akalar, mana ichki salon. Monitor mana akalar. 283 ming yurgan. Kalonkalar qo'yib qo'yilgan. Priora da endi bu aka. Motor. Çizmadı mı oldu? Açı verin. Bro oldu mu? Motor. Motor. Bro yani bro oldu. Neçbir narkı bunu? 4800 akı. 4800 kamı var. Neçbir vermediniz? Sırf olmasa bugün bozuldu. 42'ye vermediniz. 42'ye vermediniz. Şurada bir tane dokument. Bir tane. Bol oldu. Sırası bir tane. Propan'a dokumentleri var. Neç tane propan? Propan koyulmadan dokumenti var. Ha, dokumenti var. Bol oldu. Arkalarını tutursa gelin. Gap yok. Variant qiberamizmi aka? Variantni beramiz, naqd. Faqat naqd. Bank bo'lsa mayli. Bank orqali kelsa. 2,5 chiqadi. 2,5 ming beradi. 2,5 ming chiqadi bankdan. Telefon raqamingiz? 0700 94 415 94lik. ...0200 rakamları gibi alakaya çıkıyor oramız akalar. Şurada biterken dakika. Hapşi daksa. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ajoyib yangilik. Endi arzon narxlarda Krasnodar, Adler, Sochi, Anapa, Novorossiyskaya, Glenjik, Rostov-na-Donu, Volgograd, Saratovdan Toshkentga avtobus, mikroavtobus va yengil mashinalar qatnovi yo'lga qo'yildi. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Necha yil buni aka? 84-yilda ishlab chiqarilgan akalar, mana 006-mizni ko'rib turibsizlar. Yumshoq balonlar qo'yilgan, gazi bor ekan. Xo'p, mashina xudo xolasa. Dehqonchilik bu? Dehqonchilik mashina. Gap yok aka, akkumulyator yangi, yazlari bor temir. Karobka mos 06. Oldi holatlari. Rasxoti yo'q deyishyapti. Xo'p, balonlarimiz holati mana. Ko'rishinglar mumkin, salonga keladigan bo'lsak, ilolim pollik sidina holatimiz barqob bo'lgan, rul holatlari mana, magnitofonlari bor. Ilonim qilib qo'yilgan, kalonkalar qilib qo'yilgan. Mashinamizga akalar. Ichki salonlarimiz. Hop. Hozir 50 so'm bo'lsa beradi. Hoppa. Bu gazlar ham bor ekan mana, temir zapaskalar.
benza bak yok. Arka holatlarım hani. 25 milyon tüşü beresti indi. Tüşü beriladı. 20'ye vermediniz mahallada. Bu oldu. Koşnige berişim yaptı. Variyantçı, kelişemiz mi variyantken? Bir iki üç ay. Neç bir pulu buluş gerek sizge? 20 milyon versin bozan. 10-15 milyon bozan yani. 10-15 milyon bozsa, şu amcandan bu bozsa, bir işenerli akalarımız bozsa. Ha, mingani odam yo'lligi uchun sotilayotgan akalar, aloqaga chiqa olasizlar. Telefon raqamingiz 93lik 065 4033 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. 06 88-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, navbatdagi ismini ko'rishingiz mumkin. Mashina butunmi? Mashina butun ekan akalar, yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Gazlari bor akalar. Motorlar yaxshidir, ha? Motorlar vaqtida rasvoti yo'q ekan. 03 motor, akkumulyator holatimiz, gazlari bor. Gazi nechtalik? 75 tali. 75 tali temir. Ha, ramalari ham butun holatda. Hozirda mana yurib turibdi, balonlari yangi ekan akalar, salonlarimiz. Bir o'lim pollik. Ha, tabloda. Mana akalar. Magnitofon bormi? Bor ekan. Blogger aka. Blogger YouTube. Ken Vodka Longka. Aka, men o'zim qilaveraman. Bojovatdan nanayli mashina. 2015-yil olgan. Gazlari. Zapaskalari. Ha, men davim istaman. Benzin yuradimi? Yo'q, benzin yurmaydi aka. Ha, hozir yurmaydi. Neç bildiğimiz aka narxini? 2.5 kami bor. Xo'p, variantchi? Yo, variant yo'q. Faqat naqdga. Bugun neç pul qilishdi agar sir bo'lmasa? Aka 1800 kirdi, bermadi. 1800 ga bermadingiz, berilmadi. Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Ha, qo'shilsa chiqadi. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz? 88. 88lik. 242 78 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Shu yerda bitadi dokument. Bozoringizni bersin, aloqaga chiqish. 1977. Akalar, 77-yilda ishlab chiqarilgan 06 mana oq rangda. Gazlari bor aka? Propan gazi bor, benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi, propan gazlari bor. Xo'p, balonlarimiz yaxshi. Kraskalari endi bir qator bo'lgan. Mashinaning holati qanday aka? Yurish turishlari, old arqalari yaxshimi? Yaxshi. Moslari? Mosda ovozi yo'q, motorda rasxoti yo'q. Mosda davosi yo'q, motorda rasxoti yo'q. 03 motor, akkumulyator holatimiz propan gazlari bilan. Xo'p, oldinlari. Karobkalari yaxshi, ha? Xo'p, ichki salon, chexol, lilolim, pullik. Magnitofon bor. Mana akalar. Xo'p, nechtalik bu propan? 30 talik, 40 talik? 40 talik bu. Yaxshi. Ixchamgina ekan-a? Gap yo'q. Nech pul narxi aka? 15 million deyapti. 15 million kami bor. Nech pulga bermadingiz bugun? 12.5 ga bermadingiz. Xo'p, variant yo'lichi. Variant bir 5-6 million puli borga beraylik variantga. Uzoq bir oyga beraman. Qilib bera olasiz bir oyga. Bir oy, 1.5 oyga qilib beramizmi? Bir oy, bir oy. Bir oyga. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik? 289. 289. 06. 26.06. 26.06 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin aka. Akalar, mana 71-yilda ishlab chiqarilgan 01 Andijon mashina bozoridan. Xo'p, mana oldi holatlari. Gazi bor aka? Propan, benzinga ham yurar. Propan mashina hozirda, benzinga ham yurar ekan akalar.
Qayerdagi mashina hozirda? Sharxon. Sharxondagi. Generalnikda misiz? Aha. Akamiz generalnikda. Motor 01 motor. Korobka 03. Propani bor. Korobka 03. İçki salonlarımız. Magnitofonla ishlayapti? Ha, ishlayapti kankalar, chexollar bar. Lilolim polik. Bo'ldi. Hop, arqalari qulib ekan-a? Ha, mana akalar. Magnitofon Nexia'nikimi? Nechtali bu aka propan? 40 talik endi bu, ha? 40 talik. Xo'p, rasasi nechtaligi yopilib qolgan ekan. Xo'p, benzinga ham yurar ekan akalar. Nech pul deyapmiz narxini? 15 kami bor. 15 kami bor. Kelishtirib beramiz. Xohlasa kelishamiz. Variant yo'llari. Variantiga ham beriladi agar yaxshi. Nech pul puli borga bir ishonarli odamlarga? Ishonarli odamlar bo'lsa 7-8 million bo'lsak qolgan kelishamiz. Ha, kelishamiz. Bugun necha pulga bermadingiz? Bugun hozir 8 ga naqqa so'rashdi, to'g'risi bermadim. 8 millionga. Ha, naqqa so'rashdi. Naqqa so'rashdi. Bermadingiz, qo'shilsa aloqaga chiqsin. Ha, qo'shilsa aloqaga chiqsin. Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik 763 53 53 53 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringizni bersangiz.